Narpay tuman Xo'ja Qo'rg'on mahallasining eng chekka hududida joylashganmiz. Yo'limiz asfalt emas edi. Balchiq bo'yotdi. Bolalar maktabga, bog'chaga borishga juda qiynalardi. Mana prezidentga mingdan ming rahmat deb shu chekka qishlog'imizni ham inobatga olib, mana yo'llarimizni ravon asfalt qilib beryapti. Mana endi kelajakda keksalar, yosh bolalar maktabga boradi, bog'chaga boradi. Hamma uchun juda qulayliklar yaratildi. Men birinchi marta asfalt bo'lyapti bizning qishlog'imiz. Kayfiyatlar a'lo. Rahmat, xursandmiz.